Dorilaringiz vaqtida iching. Operatsiyangizga albatta pul topamiz. Axir sizni manda o'g'lingiz bor, oyijon. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Qilayapsan. O'zingchi? Katta xolangning hovlisimi bu? Xohlaganincha ovqat yeb yuradigan. Hozir shu bilan boshingga solaman. Ey, kasal ekansan o'san. Ahmoq, suhbatga shunaqa kiraman endi. Voy. Sen hammasini udalaysan, oying uchun. Kechirasiz, bitta ahmoq deb. Oho, Qotlanch xonim o'zlari-yu, ishxonada ham xuddi hayotdagidek mehribonsiz deb umid qilaman. Manam Ish tajribingiz 2 yil. nimaga ishdan bo'shadingiz? Men bo'shamadim. Kompaniya yopilib ketdi. Qaqqa borsam muammo orttiraman deng. Voy, nimaga ekan? Men yopmadim, o'zi yopilib ketdi. Ahamiyatsiz. Siz ishga qabul qilindingiz, faqat ikkita shart bilan. Birinchisi, ertalabki uchun meni kechirasiz. Ikkinchisi, har kuni obedda menga bittadan Qotlanch olib kelib turasiz. Kelishdik. Bir kechaga qiz topish shunchalik qiyinmi? U shunchaki ota-onamni oldida sevgan qizimni rolini o'ynab bersa bo'ldi. Yasmin ham o'sha yerda bo'lar ekan. Nech pul desa ham beraman. Oyjon, nech pul desa ham beraman dedim, ha? 70 million.